Assalomu alaykum, qadrli futbol ishqibozlari. O'zbekiston Oliy Liga 25-chi tur doirasida Navoiydagi Yoshlar stadionida Navoiyning Qizilqum jamoasi Toshkentning Lokomotiv jamoasini qabul qilmoqda. Bugungi uchrashuvda Turopovlar, zaxiradagilar 12-chi raqamda darvozabon Ma'mur Ikromov, maydondagi futbolchilar 19-chi raqamda Belising Ola Brian, 22-chi raqamda Murodbek Bobojonov, 33-chi raqamda Oleg Zateyev. Lokomotiv jamoasi tarkibida o'zgarish, maydonda 77-raqamda harakat qilgan Diyorjon Turopov